vaqtlar edi-ya. Qanday vaqt shog'lik qilardik? Shuni ayt. Biz seni qanday ataganimizni bilasanmi? Nima deb atardingiz? Buffalo. Tushunyapsanmi? Seni buqa deb atardim. Sen ham xuddi buqadek to'xtatib bo'lmasdi-da. 3 soat tanaffussiz o'ynaganimiz esingdami? Bu xuddi kechagidek esimda. Zo'r vaqtlar edi-ya. Qanday vaqt shog'lik qilardik? Shuni ayt. Biz seni qanday ataganimizni bilasanmi? Nima deb atardingiz? Buffalo. Tushunyapsanmi? Seni buqa deb atardim. Sen ham xuddi buqadek to'xtatib bo'lmasdi-da. 3 soat tanaffussiz o'ynaganimiz esingdami? Bu xuddi kechagidek esimda.